Barcha barchaga assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli yurtdoshlar. Siz Jalolning kanalini kuzatib boryapsiz. Do'stlar, bugun biz Farg'ona viloyati kombinat optim qo'y bozoriga keldik. Xudo xolasa sizlarga bozor narxlarini qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Agarda videomizda xato kamchiliklarimiz bo'ladigan bo'lsa, uzr so'raymiz. Kanalimizda mehmon do'stlaringiz bo'ladigan bo'lsa, obuna bo'lib qo'ysam, undan keyingi chiroyli va foydali videolarimizni sizlarga birinchilardan bo'lib yetib borib turadi. Videolarimiz yoqsa like bosib qo'ysalar, yanada kengroq tarqalishiga sababchi bo'lib qolasizlar. Bugun hafta kunimizga aytadigan bo'lsak, 2-dekabr hafta kunimizga yakshanba. Xohlasa sizlarga bu videomizda so'lg'ularimiz narxlarini ko'rsatib o'tamiz. Keyingi videolarimizda qo'chqorlarimizdan bo'ladi, qo'chqorlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Va bu yerda bolalaganlari ham bor. Sotildimi aka? Ha, sotildi. Nech pul oldi bu? 2 million 700 000. 2 million 700 000. Bo'g'ozmida bu aka? Bo'g'oz, yashasha. Yoshi 2 yashar ekan, 2 million 700 bo'ldi siz. Aka, uni aynan qaysi? 2 million 700 bo'lib qoldi, ko'rsatib o'tiring. Xo'p, akalar, o'shalarimizni sheriklardan sizlarga ko'rsatib o'taylik. 2 million 700 ga sotilgandi sheriklar. Mana 2 yashardan. 2 yashar ekan. Bolalashdi boshladi-da aka. Ha, bolalashdi. Bolalashdi boshladi, xudo xolasi. Hammasi 2 yashar ekan-da standart aka. Mashinani ko'rsataylik aka. Mana zotga olaman degan ekanlar uchun bular chiroyliligini qaraylar. Yosh qanaqa mana aka? O'zi hali tushmagan yo'q. Ha, qo'z ekan, hozir zotga olaman. Siz nech pul aytamiz aka o'ziga mashina? Buni 3 million deyapti, 2800 qilaveramiz. 3 million deyamiz, kam bor, 2800 ga bo'lsa beraveramiz. Kelishtiradigan xonasi bormi aka? Kelishamiz. Bo'l. Ha, qo'z ishqibozlari. Bu yilgi ertangi qo'zlarda aka bular. Ertangi qo'zlarimiz. Qo'chqormi bu? Qo'chqor. Qo'chqor. Nech pul buni o'zi aka? O'ziga 18. Kam bormi? 1 million 800 000 so'm kam bor. Qo'chqorimizga hali qo'z ekan, Edilbay qo'chqorimiz 3 million deyishyapti, kam bor. 2 million 800 bo'lsa kelishtiradigan xonalari bor. O'shandan ham deyaptilar akamiz. Aka, so'liqlarimizni 2 700 ga bitta sotibsiz. Optimiga bo'lsa qanchadan qilib beramiz aka? Bir 10 ta. 2 700 dan qilib beraveramiz. Optimga ham beraveramiz. 2 yashar, 4 yashar qo'yiladi. 4 yashari ham bormi aka? 4 yashari ham bor ekan. 2 million 700 dan tushaylik aka. Nechta bilan qilib beramiz? Bir 10 ta, 15 ta. Yelinlarni qarang. Yelinlarni qarang. Tug'ar. Ushib kelib qoldi. Bir 5-6 kunda tug'arganda bular. Mana ko'rsatib o'taylik sizlarga juda ham chiroyli holatdagi mana yelinlar hammasini. Aka, qiziqqanlarga nomer qoldiraylik bo'lmasa. 99. 868. 1160. Mana yelinlarni qarang bular mana. Hammasini mana bolachasi ham bor aka. Aka, ashigana enasi, ashamaynasi. Nech pul bolalik deb o'zi. Kam bormi? Kelishtirib beramiz. Bo'ldi, xudo xolasa kelishtirib berar ekanlar. Optimga shuning ichida ketaveradi. Sori. Bolalar ham bo'g'oz narxida ketaveradi. Qo'chqorni ham o'sha narxda ketaversin aka, so'liqlar narxida. Bo'laveradi, qo'chqordan shu so'liqlar ham ichida qo'shib beravering. Aka, bular biror joydan tushdimi yoki o'zimiz shu yerdan ko'rdingizmi? Tojikistondan tushdi. Tayi bor aka? Tayi bor. Tayi bor, dastavkalari ham bor, kelishilgan. Bepul. Bepulmi aka? Bo'ldi. O'zbekiston bo'yicha bepul dastavkasi hammasini olgan. O'zbekiston bo'yicha dastavkalar bepul olganingizlar. Chu. Va mashinamizdan gavdasi ham katta ekan o'zi. Qo'chqorda ham kengroq. Qo'chqorga havas qilgan akalarimiz kommentariyaga yozib qo'yamiz. Xudo xolasa hammamizga nasib qilsin shuna qo'chqorlardan boqish. Mana Edilbay so'liqlarimizga qiziqqan akalarimiz uchun gavdasini qarang kattaligini. Yoshi qanaqa buni aka? Yoshi 4 yashar. Yoshi 4 yashar ekan. 3-chi tug'ish bo'ldi. Mashqonning 3-chi bolasi. Aha, 3-chi tug'ishiga bo'g'oz degan. Buni bolasi yo'qmi aka? Yo'q, bolasi yo'q. Bolasi yo'q. Bir 2 hafta, 2 hafta. Bo'l, mana yilni ham 10 kunga boradi deyaptilar. O'ziga nech pul aka? 3.5 million deyapti. 3.5 kam bormi? Soda ko'rdimi aka? Soda bo'lyapti. Eng balat nech pul bo'ldi aka? 28. 3 milliongacha chiqdi. 2 million 800, 3 milliongacha chiqdi o'zi. So'liq olmadi. Yoshi 4 yashar ekan mana. Kallalarini qarasangiz. Xudo xohlasa, chiroyli holatdagi so'lig'imiz ekan. Nomerlaringiz nechida aka? 99. 99. 868. 868. 1160. 1160 ekansiz. Akalar, men mana endi sizlarga bular o'zimizning mesning so'liqlarimiz bo'lishi kerak. Chiroyli holatdagi
bolalagan savollarimizdan sizlarga ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, hozir akamizdan yoshlarni, ma'lumotlarni olib sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Bittasi egizak, menimcha mana shu ko'p egizak bo'lsa kerak. Bu yoshlar qanaqa aka savollarimiz? 2 yoshlar, 3 yoshlar aka. 2 yoshlar, 3 yoshlar. Birinchi, ikkinchi tug'ilmaganda ular. Egizagi, ma'lumlar egizakmi aka? Egizagi bormi deb bitta? Mashinasi Xudo xolasi egizak tug'argan. Akamiz aytishlari bo'yicha. Bolalilar narxi qanchadan aka? Bolalilar narxi 2800 dan kami bor. Xudo xolasa. Suvda ko'rdimi aka bular? Ko'ryapti. Nech pul atrofida qilishadi eng baladi? 26 bo'lyapti, 27. O'ptim bo'ladigan bo'lsa nech puldan beramiz mana shu bolalilarimizni? 2600 ming, 2000. 2600 atrofida kelishlar-da endi aloqaga chiqilganda mana so'rlarimiz. Bolalar nima ekan uni aka? Hammasi. Hammasi qo'chqor ekan azizlar mana. Bolalarni hammasi qo'chqor ekan. Yoshlari 2 yoshlar, 3 yoshlar. Qiziqqanlarga nomer qoldiramizmi aka? 90 li. 204 05 05 ekan azizlar mana o'zimiz qaraylik. Akalar yana sizlarga bo'g'oz variantdan ko'rsatib o'taylik so'rlarimizni. O'zimiz shat so'rlar-a bular. O'zimiz O'zimizni shatni mesning so'liqlarimiz bularimiz hozirda bu yerda 5 dedi, ikkitasini ertamanda sotdilar o'zim oldimda. Nech pulga berdim desa, ikkovini? 16 dan berdilar. Bular narxi qanchadan? Bularda ham o'sha narxdan bo'lsa, beraveramiz. Ya'ni 1 million 600 ming so'mdan aytyaptilar. O'sha narxdan kelishtiradigan xonasi bormi aka 16 dan? 16 dan kelishtiradigan xonasi bormi bularda? Endi sheriklarni sotdim. Nimani ichib-ichib o'tib beraveramiz. Bo'ldi, ichib-ichib o'tib beraveramiz. Yo'l kirasiga yo'l qilib berar ekanmiz. Nomerlarimiz necha aka qiziqqanlarga? Nomerlarimiz 91-283-91-91. Bag'an sizdanmi aka? Bag'an nech puldan? 2 milliondan kam bor bu arashim bo'ylar. 2 milliondan kam bor deyatlar bu so'rovlarimizga. Bu arashim so'rovlar. Aha. Juda chiroyli holatdagi so'rovlarimiz. Bularning yoshi qanaqa aka? 2 yoshar, 3 yoshar qo'ylar. 2 yoshar, 3 yoshar. Bo'g'ozi? Qo'chqor bo'g'ozi. Hammasi bo'g'oz. Arashan qo'chqordan qochgan hammasi. Ikkidan akamiz aytishlari bo'yicha arashan qo'chqordan qochgan deyaptilar. 2 milliondan bahoyatsiz aka, o'pdim bir 5 ta 10 ta yoki mana shu yerda hammasini olaman degan akalarimiz shu. 8 ta qoldi. Kamichi buni 2 milliondan. Kami arashan olsa 10 million tushib beraman. Endi kelishiladi aloqaga. Kelishiladi. Xudo xolasa kelishiladi, aloqaga chiqilgandi. Bitta kichikroqlari bordi mana bularimizni. To'g'rilar 1.5 dan. Bular 1.5 dan kam bormi? Ichida kami bor 1.5. Hali endi 2 ta sotdilar, nech pulga berdilar ikkovini? 2 ta sotdilar. 13 dan berib yubordi. 13 dan berib yubordi. 1.5 dan kam bor, to'g'rilar, olavering. 1.5 dan kam bor, 2-tasi 13 dan berildi. Kamaytirib beraman. Bularimizni o'sha 2 million aytadilar, kam bor. Aloqaga chiqsangiz, kelishib olishingiz mumkin bo'ladi. Gapiring. Nomer qoldirib qo'yinglar aka. 91 91 ga qo'ying. Bo'l, 91 91. Undan oldingi aytgan nomerlarimiz. 283 91 91 aka. 91 kodi. Kodi 91. Akalar sizlarga puli arzondan ham chiqadi degan akalarim uchun mana bo'g'ozlarimizdan chiqamiz. Bolalimi bular? Akalar to'g'risi bularimiz o'sha etlari o'rta holdagi bo'g'oz so'rovlarimiz o'zimizning shet so'rovlari. Bolalashdi boshladi so'rovlarimiz. Yosh qanaqa bularda aka so'liqlarda? Yosh 4 yashardan. 4 yashar hammasi? Hammasi 4 yashardan bir ko'ray ekan. Shet qo'ylar-a o'zimiz. Narxini nech pulidan deymiz aka? Orzonchi aka deb qo'ydim. Kam bormi? O'ptimigacha aka. Mana shunday hammasini olaman degan ekanmiz. Ikkidan o'tib beramiz. Aha, 10 kunda tug'ib qoladi deyatlar akamiz. 10 kunda bo'lsa o'sha bir oyga borsa kerak bu so'liqlarimiz. Ichidan aytyaptilar, o'tib beraman deyaptilar. Dastavkasini o'zingiz qilib berasiz, hammasini olsa. Hammasini olsa o'zlari qilib berar ekanlar. Nomer qoldiramizmi aka? Ha, 91 li. 91 li. 661 37 600 necha dedingiz? 661 37 37 ekanizlar. O'zimizning mesnim 2 million deb pastida so'liqlarimiz, bo'g'oz va bolalaganlari.
Akalar mana endi soloqlarimizni gavdasi yaxshilardan ko'rsatinglar, juda ham chiroyli holatdagilari. Mana mana shu soloqlarimizni sizlarga hozir narxlarini, yoshlarini aytib o'tamiz. Bular yoshi qanaqa aka? Hammasi? Hammasi 4 yoshdan ekan. Narxi qanchadan aka bularni? 23 dan kam. 2300 dan aytayaptilar, kam bor. Narigilargami? Ularga ham 2300 dan aytayaptilar, kami bor ekan albatta. Ularni o'zimiz ishlatdikmi yo biror joydan olib chiqdikmi? O'zimiz ishlatdi. Chatishgan ekan-da aka bular. O'zimiz ishlatdi bular-ya. Hozami? Hozir hisobi deyaptilar akamiz. Hozan ba'dan olib kelmaymiz. Ishlatib qo'ylar sotamiz. Ha, o'zimiz ishlatib qo'ylarni sotamiz deyaptilar akamiz. Mana bularni ko'rishingiz mumkin. Yoshlar 4 yoshardan ekan. Optimiga nechta bilan qilib beramiz? Aka sotishingizga yopishtirib. Kelishdi, beramiz. O'shanaqdan tushib beramiz, ha? Jinda-jinda tushib beramiz. Xohlasa jinda-jinda tushib beramiz deyaptilar. 2300 dan aytayaptilar. Endi ichida bitta yoki ikkita olaman deganlarga ham kelishaveradi. Kelishaveradi. Ha, bo'ladi. Optimaga ham. To'g'ri sanonlarga ko'pchilik qiziqdi shekilli, mana shu ikkitasiga 2300 dan aytayaptilar. Kami bor ekan. Nomerimiz necha? Aka qiziqqanlarga. 90 li. 634 52 52. 52 52. Dastaki xizmatlari bor, aka. Bo'l, dastakilarni ham qilib berar ekanlar. Mana menga qiziqqan akalarimiz bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Mana shu ikkimizdan juda ham chiroyli holatdagi so'roqlar ekan. 2300 dan kami bor ekan. Akalar sizlarga sotilgan variant qo'chqorlarimizdan ko'rsataylik. 17,5 dan, ya'ni 1750 ming so'mdan sotilibdi qo'chqorlarimiz, boqma qo'chqorlarimiz. Sizlarga iloji bo'lsa ko'rsatib o'tamiz akamizni. Nomerni ham qoldiramiz, xudo xolasa so'rab. Akalar mana yana sotilgani 16,5 bo'pti qo'chqorimiz. Narigilar 17,5 dan.